Maymunchechak bilan kasallanish holatlari Italiya, Shvetsiya, Ispaniya, Buyuk Britaniya, AQSh va shu kabi yana 14 davlatda qayd etildi. Bu kasallik aslida qanday virus? Tarixan bu virus bilan bog'liq qanday hodisalar ro'y bergan? Maymunchechak sababli dunyo yana karantinga qaytishi mumkinmi? Va bu kasallikning Markaziy Osiyo davlatlariga kirib kelish ehtimoli qay darajada? Agarda maymunchechak ham koronavirus kabi epidemiyaga aylansa, davlatlar qanday choralar ko'rish kerak? Bugun ushbu mavzu yuzasidan aslida o'zbekistonlik Amerikadagi virusolog olim Sharof aka Tugizov bilan suhbatlashamiz. Bu hozirgi maymun chechak deyapti buni. Endi bu virus o'sha chechak virusining qarindoshi, juda ham yaqin qarindoshi. Endi chechak virusi bu tarixdan ma'lum, bu juda katta pandemiyaga chaqirgan virus. Bu butun dunyoda 300 million odamni olib ketdi bu chechak virusi. Chechak pandemiya, chechak infeksiyasini aniqlanishi birinchi marta 4000 yil ilgari aniqlangan. Bu Egiptda, Misrda mumifisirit qilingan odamlarni tanasidan chechakni izi chiqqan. Demak, bu 4000 yil ilgari bu virus bo'lgan. Endi virus ko'p minglab ilgari ham bo'lgan bo'lishi kerak, lekin birinchi alomati infeksiyani 4000 yil ilgari topilgan. Chechak virusini butun dunyo qatnashdi kurash uchun. 77 yili likvidatsiya qilindi bu pandemiya, chechak boshqa bo'lmadi. 80 yilga kelib vaksinatsiya to'xtadi, vaksina bor bu virusga. Demak, bu maymun chechak birinchi marta 70 yilda aniqlandi. 58 yilda o'zi maymunlardan ajratib olingan va 70 yilda birinchi marta odamga o'tdi bu. Kongoda, menimcha Central Afrikada yosh bolada aniqlangan, uni aniqlashdi, kuchukdan o'tgan ekan, itdan o'tgan ekan bu. Demak, shunday versiya bor, maymunlardan itlarga, itlardan odamga o'tgan birinchi marta degan gap bor. Shundan keyin bu 18 mana bugungi hozirgi boshlangan bu outbreak bu 8-chi martasi. 70-chi yillarda 2003-chi yilda Amerikada ham bo'luvdi bir. Xullas, bu hozirgi 8-chi martasi. Bir necha mamlakatda bir paytda o'zida bu boshlandi bu. Juda ham bir kutilmagan holat, chunki bu virus u chechak virusiga qaraganda juda ham kuchsiz. Ikkita varianti bor. Birinchisi bu Central Afrika deydi, ikkinchisi West Afrika. Ikkita varianti bor. Bu hozirgisi West Afrika varianti. Bu kuchsizroq Central Afrika variantiga qaraganda. Endi o'limligi Central Afrika variantini 10%gacha boradi. Hozirgi West Afrikaniki bu 1% atrofida. Endi o'rtachasi o'sha endemik zonada Afrikada 3-4% o'limligi. Boshqa mamlakatlarda o'lim deyarli yo'q bo'lgan. Demak, bu mana yaqinda boshlandi. Endi hozircha tushunmay turibmiz, bu qanday, bu bir shunday bo'layaptiki, o'sha Yevropadagi kasal bo'lgan odamlar bir-birini bilmaydi. Bittasi faqat Nigeriyadan kelgan. Nigeriya endi bu endemik zona, yerda virus bo'lishi mumkin. Amerikadagisi bu Kanadadan kelgan. Xullas, biz bilmaymiz bu odamlar nima uchun bir-biri bilan uchrashmagan odamlarda bo'layapti bu narsa. Shu narsa hozir katta savol bo'lib turibdi. Endi virus haqida, bu virus bu DNK genomli virus, dezoksiribonukleinova kislota buni genomi va DNK genomli viruslar mutatsiyaga juda ham kam uchraydi. Shuning uchun bu virus o'zgarmaydi. Lekin biz hozir tushunmay turibmiz, bu nima uchun bir pastda 18 mamlakatda tarqalyapti. Balki virus o'zgargan bo'lishi mumkin. Endi shunday bo'lishi ham mumkin, DNK genomlarda ham har juda ham redki bo'ladi, lekin o'zgarishi mumkin. Endi hozir sekvens qilinayapti, yaqin kunlarda sekvensini olamiz, o'rganamiz o'shandan keyin. Qani bu o'sha ilgarigi variantlardan farq qiladimi yo yo'qmi? Keyin o'shanga qarab yangi planlar bo'ladi. Bu O'rta Osiyoda xavf xatar bo'ladimi yo'qmi? Endi hozirgi variant, umuman olganda bu virusni ilgarigi variantini qarab chiqsangiz, xavf xatar juda ham kam. Virusni odamdan odamga o'tishi nihoyatda kam. Masalan, odamdan odamga o'tish uchun bu virusni, demak, virusli kasalliklarni aytaymi, birinchidan
Kasal bo'lgan vaqtida 7-14 kun inkubatsionniy period bo'ladi. Shu orada siz hech narsani bilmaysiz va virus ham ajralib chiqmaydi. Masalan, ana koronavirus yaqinda bo'ldi. Unda simptomlardan oldin ajralib chiqa boshladi virus va juda ham kontagiozni. A bu virusda bunday narsa yo'q. Demak, 7-14 kun ichida simptomlar chiqa boshlaydi. Simptomlarni buni yuqori temperaturada bo'ladi, varaja bo'ladi, muskullar, suyaklar og'riydi. Odamlar darmonsizlanib qolishadi. Mana shular simptomlari. Keyin yana terida toshma toshib ketadi, toshma. Birinchi terida toshma bo'lgani bu qizil qizil bo'lib chiqadi. Keyin 3-4 kundan keyin o'sha pufakchaga aylanadi. Valdrey deydi o'rischaga, mana oyog'ingiz, qo'lingiz qavarsa valdrey bo'lib chiqadi. Pufakcha. O'shanga aylanadi. Keyin yana 3-4 kun ichida o'sha pufakchani ichida birinchi pufakcha aylanganda pufakchani ichidagi suvi tiniq bo'ladi, tiniq. Keyinroq 3-4 kundan keyin bu suv sarg'ish bo'ladi, sarg'ish. Sarg'ish hali gunoyga o'xshab ketadigan hozirroq oqish, sarg'ish. Keyin agar organizm baquvvat bo'lsa, kuchli immuniteti bo'lsa, agar o'sha joylar qurib, keyin chandiq bo'ladi, keyin kasallik shu bilan tugaydi. Endi buni tarqalishi o'sha simptomlari paydo bo'lgandan boshlab virus tarqalib organizmdan chiqa boshlaydi. Eng yomoni o'sha pufakchani yorilib ketsa agar, o'sha yerdan juda katta virus chiqadi, katta kalitsiyadagi virus. Keyin bu virus boshqa odamga tarqalish uchun terisi da yara bo'lish kerak yo teri qandaydir bir jarohatlangan bo'lsa, tez o'tadi o'shanda. Agar teri sog'lom bo'lsa, unchaga o'tmaydi. Endi u og'iz orqali, burun orqali o'tishi mumkin. Ko'z konyuktivi orqali o'tishi mumkin. Lekin mana shular bo'lmasa virus odamdan odamga uncha tez o'tmaydi. Shuning uchun buni hozir men o'ylamaymanki, butun dunyoda bu katta pandemiya keltirib chiqaradi deb. Agar hozirgi shu kasal bo'lgan odamlar izolyatsiya qilinsa agar bu kasalni shu yerda to'xtatadi, bu epidemiyani, bu pandemiyaga aylanib ketmaydi. Lekin biz bilmaymiz, nima uchun bu 8 ta mamlakatda bir vaqtda o'zida bu odamlar bir-birini ko'rmagan bo'lib tarqaldi. Hozir shu narsa zagadka bo'lib turibdi, hozir shuni o'rganyapti hamma olimlar. Endi bilamiz, yaqin kunlarda agar sekvensi bu boshqa bu ilgarigi virusdan farq qilsa, balki qandaydir buni xususiyatlari o'zgargan bo'lishi mumkin. Markaziy Afrika va Western Zapad G'arbiy Afrikalarda bu endemik. Endi o'sha savolni biz hozir beryapmiz. Masalan, endemik bo'lgan vaqtida o'sha rezervuar bo'ladi o'sha territoriyada. Tabiiy rezervuar degani bu o'sha virusni tashuvchisi. Bu virusni tashuvchisi maymunlar, maymunlardan ham ko'proq kalamushlar, sichqonlar, mana shunga o'xshagan hayvonlar. Endi oxirgi yillarda shunday ilmiy ishlar ko'rsatyaptiki, o'sha kalamushlarda va nimalarda ham har turlari bor ularda. O'sha ayrim turlarida mana shu virus yuradi organizmda. O'sha West Afrikada va Central Afrikada shu mana shu tabiiy rezervuarlarda virus bor. Biz bilmaymiz boshqa mamlakatlarda bormi yo'qmi. Mana COVID ko'rsatdi. O'sha COVID virusi kelgan hayvonlar har territoriyada, jahonda har xil qismida har xil turlari bor ekan ularda ham. Ular ham hammasi ham o'sha COVID virusini tashimasgan. Bu yerda ham mana shunday narsa bo'lishi mumkin. O'sha endemik mexanizmlardan ham bittasi mana shu. Endi masalan boshqa mamlakatlarda bo'lmasa o'sha rezervuarlar ehtimoli juda ham kam bo'ladi. Chunki tabiatda bo'lmaydi bu yerda. Endi ikkinchidan masalan Yevropada yo Amerikada kasal bo'lgan odam deylik, virusni olib kelishi mumkin O'zbekistonga yo O'rta Osiyo mamlakatlariga. Bunda tarqalishi mumkin, unda o'sha yangi rezervuar, yangi endemik zona paydo bo'lishi mumkin. Bu infeksionni patologiyada bu ilgari bo'lgan, o'zi o'rganilgan. O'shaning uchun ham ehtiyot bo'lish kerak, mana shu diagnostiki, profilaktik narsalarni davlatlar olib zapas qilib qo'yish kerak har ehtimolga qarshi. Demak, umumiy strategiyalar mana shunday. Lekin yana bir bor aytayapman. Menimcha bu epidemiya, bu katta epidemiyaga aylanmaydi bu narsa. Inkubatsion period vaqtida hech narsa bo'lmaydi.
simptomlar kelgan vaqtida simptomlari klassik simptomlar bilan mana shu limfozlar mana pandibulyarni deydi bo'yindagi limfozlar, qo'ltiqni ostidagi limfozlar ishib ketadi. Keyin mana shu pufakchalar paydo bo'ladi. Endi yana bir aytaman, agar sog'lom odam bo'lsa bu o'tadi, bir oy, 2 oy ichida tuzalib ketadi. Lekin agar immunokompromis bo'lsa, immunitet tizimida problema bo'ladigan bo'lsa, bu katta risk. Organizm kurasha olmaydi. Keyin organizmda virus boshqa organlarga tarqalib ketadi. Masalan, o'pkaga borishi mumkin, boshqa organlarga va organizmda halok qilishi mumkin. Shuning uchun asosiy nima ehtiyot choralari mana shu immun tahsillik bo'lgan odamlar, diabet bo'lgan odamlar va boshqa xronik kasallar, kimda immun tizimi yaxshi ishlamasa ehtiyot bo'lish kerak. Endi virusga qarshi vaksina bor. Bu virusga spesifik vaksina emas, o'sha chechakni virusiga qarshi vaksina bor. Bu ikkita virus juda ham yaqin bir-biriga. O'sha vaksina yordam beradi, 85% himoya qiladi. Keyin virusga qarshi dori ham bor. Bu ikkalasi ham Amerikada chiqarilgan. Hozir gap ketyapti, o'sha dorini ham, vaksinani ham ko'plab ishlab chiqarish kerak har ehtimolga qarshi degan. Endi profilaktiki plan shundayki, shu virus chiqqan joy odam aniqlansa, atrofi vaksinatsiya qilinadi. O'sha territoriyani kichkina bir zonada atroflari vaksina qilinadi. Eng asosiyi buni shu virusni qayerdan kelganini topish. Bu hayvondan odamga o'tdimi, odamdan odamga o'tdimi, bu qayerdan chiqdi? O'sha joyda keyin profilaktika ishlari olib borish. Veterinarlar va mediklar birga ishlaydi. Keyin o'sha joyda lokalizatsiya qilish. Endi siz yana so'rayapsiz, bu virusda yana qanday xususiyatlari bor? Masalan, homilador ayollarda ehtiyot bo'lish kerak. Agar homilador ayol bo'lsa, bola erta tug'ilish mumkin, yo'lmasa bola nobud bo'lish mumkin, homila. Mana shu shunga o'xshagan. Demak, birinchisi bu immun defitsiti bo'lgan odamlar, immun tizimi, ikkinchisi homiladorlar va shunga o'xshagan odamlar ehtiyot bo'lish kerak. Bu chechak umuman maymun chechagi ham, klassik chechagi ham yosh bolalarda og'ir o'tadi hamisha. Yosh bolalarda og'ir o'tadi, butun yuzi, tanasi o'sha nima valdaya bilan qoplanib ketadi, o'sha vezikul bilan yosh bolalarda nihoyat og'ir. Lekin infeksion patologiyani umumiy qonun qoidasi bor. Immun tizimi yaxshi ishlamagan odamlarga hamma infeksiya ham og'ir o'tadi. Qaysi infeksiyani olsangiz ham. Covid bo'ladimi, gripp bo'ladimi? Endi bu saxrin diabetlarda, mana semirib ketgan odamlarda va xronik kasalliklari bor odamlarda shu immun tizimi yaxshi ishlamaydi. Qaysi bir qismi yaxshi ishlamaydi, umuman yaxshi ishlamaydi. Shuning uchun ular hamisha risk. Endi hozircha ko'p gap bo'lgan emas. Agar bu agar tarqalib ketish ehtimoli bo'lsa, vaksinatsiya boshlanishi mumkin. Buni voz e'lon qiladi. Ayniqsa mana shu risk guruhlariga vaksina qilish kerak, chunki ularda immun yaxshi ishlamaydi, immun tizimasi. Keyin diagnostikasi ham qiyinroq, chunki serologik diagnostikasi qiyin buni, chunki bu maymun varianti bilan ilgarigi klassik varianti viruslari juda ham yaqin bir-biriga. Shuning uchun serologik faqat akademik sentrlarda o'tkaziladi. Endi buni hozir diagnostikasi uchun PCR kerak, PCR, polymerase chain reaction, sizlarda polimeraza sipnaya reaksiya deydi. Agar hozir tarqalib ketadigan bo'lsa, o'shalarni ham hozir tezroq chiqarib tarqatish kerak mamlakatlar. O'sha zapasda bo'lish kerak. Endi ikkita narsa mamlakat uchun kerak. Birinchisi shu vaksinani sotib olib qo'yish kerak har ehtimolga qarshi bir necha ming doza. Keyin mana PCR test sistemalari bor, o'sha eski klassik, endi yangilari ham ishlab chiqildi yaqinda. Bu virus o'zi shu 2003 yildan buyog'iga yaxshi o'rganilayotgandi, shuning uchun primerlar hammasi PCR diagnostika uchun yaratilgan. O'shani ham yo mamlakatlar o'zlari qilish kerak yo sotib olish kerak. Xullas, tayyorgarlik ko'rib qo'yish kerak har ehtimolga qarshi. Lekin men o'ylamayman bu pandemiya bo'lib ketadi deb.
Bugun ertalab keyin men ma'lumotni ko'rdim. Endi ular ham jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ham hech narsani bilmaydi hozircha. Ma'lumotlar hali yetarli emas. Endi mana shu 8 ta mamlakatda tarqalgan 80 kishi atrofida kasalliklar bor. Shundan boshqa ma'lumot menimcha hozircha yo'q. Ilmiy ma'lumot hozircha umuman yo'q. Faqat sekvens bo'lyapti. O'sha sekvens bo'lgandan keyin ma'lumot chiqadi. Qanday o'zgarish bo'lgan ekan virusda. Agar virusda o'zgarish bo'lmagan bo'lsa, demak, xavf-xatar kam juda ham. Virusda o'zgarish bo'lgan bo'lsa, demak, uni o'rganish kerak, bilish kerak. Qani bu qanday tarqalyapti? Virus hozir o'zi o'rganila boshladi, sekvens bo'lyapti, buni virus laboratoriya sharoitida o'rganilyapti. Bir 3-4 haftada ko'p narsani bilamiz. Umumiy oxirgi yillarda men ilgari ham ko'p aytganman, oxirgi 20-30 yillarda oxirgi umuman 100 yillik ichida viruslarni tarqalishi kuchayapti. Mana gripp virusini pandemik nimalari bor, bir nechtasi cho'chqadan o'tgan odamga, odamdan cho'chqaga qaytgan, yoki qushlardan o'tgan, qushlardan odamlarga qaytgan, mana shu bir-biri bilan odam bilan hayvon orasida mana shunday almashinuvlar bo'lgan tufayli viruslar kuchayib ketyapti-da, tarqalib ketyapti. Mana COVID-ni ko'rdik oxirgi marta. Oxirgi 20 yil ichida 3 marta bo'ldi. Lekin ikki virus ham RNK genomli virus edi. Ularda o'zgaruvchanlik nihoyatda kuchli. DNK genomli viruslarda bunday narsa kuzatilmaydi. O'zgarish nihoyatda kam. Shuning uchun xavotir menimcha katta bo'lmasi kerak bu virusga. Lekin fan ko'rsatadi kelgusida yaqinlar agar o'zgargan bo'lsa, masalan, o'sha retseptorga bog'lanadigan joyi o'zgarib ketib, tezroq bog'lanadigan bo'lishi mumkin. Shunday bir mumkin, agar shunday bo'lsa, endi umumiy strategiya bo'ladi. Mana shu vaksinani ko'p ishlab chiqarish kerak, PCR diagnostikani ko'p ishlab chiqarish kerak, izolyatsiya qilish kerak odamlarni, kasal bo'lganlarni. Umumiy strategiya, karantin strategiya bo'lish kerak. Endi bu narsa 200 oxirgi 200 yil ichida bo'lyapti. Ayniqsa oxirgi 100 yil ichida shu yo'l bilan pandemiyani oldini olib tugatish mumkin. Lekin yana bir marta aytaman, men o'ylamayman bu virus pandemiyaga aylanib ketadi. Lekin tayyorgarlik ko'rib qo'yish yaxshi narsa bu. O'rganmasdan turib gapirish umuman qiyin. Endi COVID to'g'risida ikki og'iz. COVIDni hozirgi mana Omicron 4-5-si ketyapti. Demak, bu COVIDni hozirgi variantlari kuchli kasallik chaqirmayapti. Bular tez tarqalyapti. Tarqalishi nihoyatda kuchli. Lekin bular ilgariga mana Delta variantiga o'xshab, o'pkaga borib, o'pkada pnevmoniya chaqirib, yo bo'lmasa qon tomirlarini berkitib qo'yib boshqa kasalliklar chaqirayotgan emas. Umumiy tendensiya hozir COVID virusi bo'yicha faqat tez tarqalishi qoldi. Kuchli kasalliklar chaqirmayapti. Bu umuman yaxshi narsa bu. Mana shu yo'l bilan agar ketsa, bu endemik bo'lib qoladi oxiri. Balki bir necha yil kerakdir. Umuman virusning evolyutsiyasi mana shunga shunday bo'ladi o'zi. Kuchli virus sekin-sekin kuchsizlanib boradi. Mana shu gripp ham boshlanganda Spanish flu deb 100 yil ilgari boshlanganda kuchli edi juda ham. Mana hozirgi faqat kuzda, bahorda bo'lyapti endemik nimasi variantlari. Mana shu COVID ham shunga o'xshab borib qolish kerak. Yillar o'tadi, lekin COVIDni aloqasi bu virusga men yo'q deb o'ylayman, chunki bular butunlay boshqa viruslar bular. Umuman olganda insonlar orasida ko'plab viruslar yuradi. Yuzlab viruslar bor. Bular kasallik chaqirmaydi, o'shaning uchun biz bularni bilmaymiz. Olimlar bilishadi, lekin odamlar bilmaydi. Agar viruslar bir-biriga ta'sir qilib katta problemalar chiqarsa, uni bilardik. Endi biz bilamiz, masalan, virus VIH masalan, boshqa viruslar bilan aloqa qilib, boshqa virus kasalliklarini kuchaytirib yuboradi. Immun sistemani ishdan chiqarib qo'ygandan keyin o'sha narsa bo'ladi. Bu hozirgi ikki virus haqida bilmaymiz, ilmiy hech bir dalil yo'q. Bular ikkovi bir-biriga kelib
yordam beradi degan. Bu hozirgi kasalliklarda ham hozir hozircha COVID virusi topildimi, topilmadimi hali eshitmadim. Shuning uchun bu savol ochiq, ochiq hozircha. Infeksion patologiya virus infeksiyalarida himoyalanish hammasi uchun ham standartni. Bu значит o'sha maska taqish kerak, toza bo'lish kerak, gigiyenaga amal qilish kerak, dezinfeksiya vositalarini ishlatish kerak. Bu umumiy bu. Karantin vositalarini qilish kerak. Lekin bu virusga hali u darajaga da hali yetib kelmadi. Bunday narsalar hozircha kerak emas. Endi ilmiy natijalarga qarab, vaziyatga qarab aniq bo'ladi bu narsalar. Lekin umumiy strategiya shu bir xil hammasiga. Agar infeksiya tarqaladigan bo'lsa, o'sha yo'llar bilan uni izolyatsiya qilish kerak, lokalizatsiya qilish kerak va yo'qotish kerak.